Şuna gel. İbrahim. Hey. Sen ge oza bir gap aytmoqchiydim. Ha? Boya ichkarida sheriklarimiz oldida aytolmadim, to'g'risi. Bilasan, ozgina ortirganlarimdan do'kon ochganman. Shunga xudoga shukr, ishlarim zo'r, hammasi yaxshi. Ko'z tegmas. Ha, endi shuni sal ko'paytirmoqchiman. Shahar markazida bir zo'r joy ko'rdim-da. Ha. Shu joydan yana magazin ochmoqchiydim. Ha, shahar markazi bo'lsa odam ham gavjum bo'ladi. Odam gavjum, faqat sal qimmatroq ekan. Shunga pul kerak bo'lyapti. Pul? Agar xo'p desang, bir xotirimdan yashirib qo'yga bir 300 dollar pulim bor. Tez beraman desang, berib turaman. 300 dollar, ha? Ha? Bilasanmi? 15 ming dollar kerak bo'lyapti. Qancha? 15 ming dollar. İşlasam, harakat qilsam, uzora olarmikin mana qarzlar? 15 ming dollar, ha? Shuncha pulim bo'lsa chiqsang, o'sa ishlab yurmasdim, uyda yotardim. Ana aytadi-ku, patologga tupurib qoringa tushirib yotardim. Sen bilan bir jiddiy maslahatlashaman bo'lmaydi. Yure, bir gap bo'ladi. Dada. Ha? Eng yoniga mashina ham chizib bering. Haq. Ya, mashinasiz uy bo'lar ekanmi, o'g'lim? Albatta mashina ham chizamizda hozir. Qanaqa mashina chizamiz? Kelik. Yo, gelik oldu oğlum. Gelik olsa geliksiz beramiz mi? Oho, nima qilyapsizlar? Rasm chizyapmiz. Ertaga bog'chasiga olib boradi. Mevali daraxt bo'lsinmi, manzarali bo'lsinmi? Manzarali. Bo'ldi, unda meva chizmasak manzarali bo'ladi qoladi. Ana. Ana. Zilola. Bir narsa o'ylab qoldim. Nima? Biz ham birorta qo'shimcha ish qilishimiz kerak ekan. Rustam shahar markazidan do'kon ochyapti. Uyini oldin bir marta ochgan edi. Endi shahar markazidan ochaman deydi. Uyini oldidan magazin ochganida sen ham xotiningga sartaroshxona ochib bergin degan edi. O'shanda qo'rqdim. Shuncha yil sartaroshxonada ishlasam ham men ham qo'rqibman, to'g'ri qildim-ku. Ha, mana endi boshqalar boy qilib yuribsiz-da. Gapirmang, o'shanda ochib bersangiz bo'lar ekan. Rustam bo'lsa tavakkal bilan ish boshladi. Yo'g'e. 15 ming dollar qarz olyapti. Bitta zo'r mashinani puli. Demak, shunga yarasha topayotgandir-da. To'g'ri. Agahoni yarim yilga qolmasdan o'zib olasiz debdi. Tavakkalchi qo'rqmaydi. Men ham shuni aytmoqchi edim. Bitta o'g'il deysiz, bitta o'g'il bo'lsa ham hech narsadan qo'rqmaydi. Hamma narsani tavakkal qilib qo'yadi. Ya'ni hamma qilgan ishi o'xshab ham ketaveradi. Toba. Endi u o'zi mustaqil qaror qabul qilishga o'rganib qolgan. Lekinchi menga suyanar ekan. Yo'q. Ha, bugun tan oldi do'stim. Agar sen ol shu pulni desang dedi, shartta olaman deb ishni boshlab olaman dedi. Yo'q. Sen meni kuchimsan, quvvatimsan dedi. O, kuch quvvat. Bu kuch quvvatni o'zimizga ham olib qo'ying, bu narsa ochamiz do'konmi? Bir nimadir ocharmiz, salonmi? Xavotirlanmang. Kuchdan ko'pi yo'q. O'rilib ketay o'zim. Gelik chizamiz dedingizmi, o'g'lim? Ha? Turinglar, choy ichamiz. Ovqatdan suzib qo'yganman, turinglar. Ha, nima qilib shuncha gapni gapirib o'tiribsan? Ovqat suzib qo'ygan ekansan. Kelishing bilan aytmaysanmi, tayyor deb. O'g'lim, ovqat yeb kelib, keyin davom ettiramiz, xo'pmi? Yuring. Bari qorinchalarimiz to'yg'izib olaylik-chi. Sog'ligingiz yaxshimi? Rahmat, yaxshimiz Karim aka. Rahmat, xudoga shukr. O'zing tuzimisan? Rahmat. 9 da ishda bo'lishim kerak edi. Shunga 8 donoq kelib oldim. Sizni bezovta qilib qo'ymadim aka. Nega bezovta qilasan? Men o'zi erta sahar turaman. Odat bu. Sahar turaman sababi sahar tursang baraka bo'ladi. O'rganib qolganman. Vaqtli kelaman. Ish ham vaqtli boshlanadi, vaqtliroq tugatib uyga borib ishimni qilaman. Shuning uchun hech bezovta qilganim yo'q. To'g'ri, to'g'ri. Xo'sh, yana nima bo'ldi? Shu o'ylab ko'rdingmi?
Sal o'ylanib turibman, Karim aka. Jo uzoq o'ylanyapsan-da, bilinib turibdi. O'ylama. Tavakkalchining ishini Allohning o'zi qo'llaydi. Allohning o'zi to'g'rilab qo'yadi. Tushundingmi? Kecha kechqurun aytganingdan keyin aytgan narsangni to'g'rilab qo'ydim. Sen aytgan pul. Ol. Sanab olgan. Sanab olish shart emas, Karim aka, sizga ishonaman. Bayram nima bo'lganda ham endi. Ayyo ey. Hammasi yaxshi. Rahmat. Xarajatlaringni hisoblab chiqing. Ha, bu do'konni ijarasi bilan tovarlarga yetadi. Xo'p. Bo'lmasa senga bir maslahat ekan. Aha. Agar do'konni peshtoqiga brendlarni qo'yganda, bilasan nima qilasan? Birinchi navbatda mashhur brendlarni qo'ygan. Odamlar biladigan, odamlar har kun foydalanadigan, har kun o'sha bilan bog'liq bo'ladigan brendlarni terib chiqdi. Yaxshi tadbirkor, yaxshi psixolog bo'la olish kerak. Tushunarli. Tushundira oldimmi? Xudo xolisa hammasi yaxshi bo'ladi. Keyin brendlar masalasida senga yordam beraman. Bir yaxshi tanishim bor. Yaxshi bo'lardi. Husanjon degan ajoyib bir akamiz borlar. Husan aka. Ha, Husan aka bo'ldi. O'sha yerdan qilamiz hozir. Ularda tovarlar ko'p. Ya, assalomu alaykum. Ha, Husan aka, yaxshimisiz, tushunmisiz? Ha, jingalak soch deyman, sizni bilasiz. Yaxshi rusmi? Ha, hazillashdim, hazillashdim aka, sog' bo'ling. Husan aka, bir ukam bor. Ha, sizning yoningizga boradi. Aha. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Menga qanday yaxshilik qilgan bo'lsangiz, unga ham xuddi shunaqa yaxshilik qiling aka. Iltimos sizdan, xo'p. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Ha, ko'rinishimi? Qorashadan kelgan. Pas bo'yli, ha, ha. Nimjonroq bola. Ha, ha, ha. Yo, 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 yo. Aka, havaskor bola, havaskor bola. Endi keldi. Tovarlarni ham yaxshi o'ynaydi. Bo'ldi, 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 boradi, boradi. Ha, boradi. Bo'ldi. Hop. Mana bo'ldi, ishing hal bo'ldi. Naqsh chizdingmi? Hay, bekorchilikda. Mana, bo'l. Sizga rahmat. Karim aka, bu aka bilan qanday bog'lanaman? Husan aka bilan bog'lanishing uchun raqamlarini senga SMS qilib tashlayman. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum boy ota. Boy ota deb siz aytadida. Siz qanday odamsiz? Biz boy otaning do'sti. Do'st qalaysan? Yaxshimisan? Yaxshi, Allohga shukr. O'zing yaxshimisan? Qayerdasan? Ishga ketyapman sekin. Kech qolmaysan-ku, to'g'rimi? Yo'q, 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 kech qolmayman. Yetay deb qoldingmi? Yo'q, bekatga yetib kelay dedim. Hozir shunda avtobusga o'tiraman. 15-20 daqiqada yetib boraman. Nima gap, tinchlikmi? Yaxshi, men akaxon bilan ko'rishuvdim. Ozgina ushlanib qolar ekanman. Shunga mabodo ertaroq borsang tushuntirib turgin, maylimi? Xavotir olmang. Sizni shunday qo'riqlab turamiz. Kimdir so'rasa, mana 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 eshikni tagida hozir kiradilar deb qo'yaman. Sizga yarashadi. Xo'p bo'ladi, xo'p. Rahmat. Yetib boraman. Xo'p. Thank you.
Dadası, yaş geldiniz mi? Süper, süper. Maziz yok mu? Hazır, hazır hop gelemez su dadası, hazır. Rüstem aki, bana su hop geldim. Rüstem aki. Yalqızgina balam edi. Xudoga ham kerak ekan. Oldik qo'ydi. Xudodan zo'r emasman balam. Yeyapman, ichyapman, yotyapman, kunim ham o'tyapti. Ammo balam yo'q. Siqilmay xola. Uylar tinchmi balam? Tinch. Mayli endi. Aytganingizda dünyanın işleri şu ekan. Oğlizdan bana ne varingiz bor? Allah'a şükür. Xudo xolasa harakatda yigit bo'lsa uylantirasiz. Xudoga şükür. Shu zurriyati bor ekan. Eslatib turadi. Habisha o'g'lim yolg'iz, o'g'lim bitta deb o'tirardim. Yuvadishgan ekanman bolam. O'g'lim yolg'izmas ekan. Yanında şimdi akeler ukeler var iken. Tez kep duruyorlar. Sılanı kursam. Bolamını kurgen de bolamın. Halacan. Oğluyuz. Uke bulgudik. Dost bulgudik. Ake bulgudik var insan eda. Şükür, şükür. Yakşı insan eda. Hala. Sizga kelishimdan maqsad bir gap aytmoqchi edim. Nimaga bo'lam? Nimagadir juda ham bezovtasiz. Nima ekan? Aytsammi, aytmasammi? Deb rosa qiynaldim. Yo, meni xavotirga qo'ymang, jon bolam. Nima biror gap bormi? Xolajon. Aytishlar chiqarsi bor odam qabrda tinch yotolmaskan. Voy. Neç gündən beri Rüstəm can düşüm gəkiriyəbdi. Vay. Doğrusu, mən soramaqçı yəməs edəm. Bəlkim, bugün sizgə şunu aitsəm, qabrıda tinç otar. Degən ümiddə gəldim. Xullas, Rüstəm canının qarzı var. Nəmə, mənim olamdıq qarzı var ikən mi? Ha. Men hiç narsa bilmayman, jon bolam. Osha kimdan olgan ekan? Osha o'tib qolgan kuni erta sahar mendan pul olganda. Hali ishlatishga ulgurmagan bo'lsa kerak deb o'yladim, chunki osha kuni bilasiz, shu voqea bo'ldi. Agar mabodo uyda turgan bo'lsa mayli, marakalarga uch-to'rsum ishlatgan bo'lsangiz, men mingdan ming roziman. Qolgan pulni agar qaytarish kerak bo'lsa, balkim qaytarish kerakdir, deb o'ylab qoldim. Bo'lam. Men pul ko'rganim yo'q, lekin qancha ekan? O'sha kuni sen ukamsan. Kerak emas, shart emas desam ham qo'yarda qo'ymay menga tilxat yozib berdi. Tilxat. Men Yusupov Rustam Anvarov Karimdan 15 ming AQSh dollar. Voy. 15 ming. Bu qancha bo'ladi, bolam? Men tushunmayman bu pullarni. Xolajon. Ko'p siqilmang, hayajonlanmang. Bu bilasizmi, bitta mashinani puliga teng. Voy. Voy, o'lmasam.
Vay olmasam. Qayerdan top beraman endi bu pullarni men? Men bu pullarni ko'rganim yo'q. Yo'q, kelinim ko'rganmikin? Kelin! Kelin! Labbay oyijon. Bir keling bolam. Assalomu alaykum. Va alaykum. Iriz 15 ming dollar pul olgan ekan. Aytibdi, shu gaplar rostmi? Oyijon. Rustam akam shahardan do'kon ochmoqchi edilar. Aka xonim yordam beradilar dedilar. Agar ishim o'xshab qolsa, keyin oyimdan duo olgani kiraman. Oyim umidvor bo'lib qolmasinlar deb aytgandilar. Demak, o'g'il. O'sha kuni ertalab aka xonim oldiga ketyapman deb chiqib ketgandilar. Xo'p, u pullar qayerda? O'sha kuni men oldimga bordi. İşe keç kalıyordum dedi. Keyin pullu verdim. Pullu alıp çıkıp gitti. Belki o şekilde pullu yok atıp yüreğleri kuru çıkıp koyandır. Oy. Oy. Oy olumsun. Balamın boynu da şun çıkarsın. Balam dinç yardım yaptı kuruna. Bayli bayli bala canım. Pulu zalbette kıveremiz. Bana boşuna sürüp diyor. Kim ama kaynardı o boşunanı. Ama Ramkal'ın küçüğünü bozdu. Bolam korona dinciyorsun. Boynu da şunca karı sumarken bozuldu. Bolam azamda yatıptı mı? Bayla, menge ruhsat. Bana kal. Böyle kaptırın. Böyle konuşalım. Aman bulayım bulayım. Gelin. Telefonum çıkıp vereyim ben bulayım. İbrahim canga telefon kılı. Uyum o bunlar sana bilse gerek. Çakırmasam kemiş sana mı bola? Ne eşiğimden kırıp şey selerim. Rustam canı korken de bulamam bolam. Yıklamayın ona. Uzmam rosa oyladım. Kim açıp oldum ki yine yıklap sıkılasız mı deyip durup. Yığlayman da bolam, yığlayman da. Yalnız oğlumdan ajralıp oturup ben. Mayli bolam. Seni bir maslahatlı işe çakırgan edim. Ha. Ajan da arız içme alayım. Ha bolam hazır. Bolam kıynelip yatıptı. Ortağın senge o bu adamdan pul alaman deb aytmagan mıydı? Aytgandi. Aytgan mıydı? Ha. Lekin olaman deganida oldim demagan edi. Olibdi bolam. Olibdi. Oldi. Karimdan olibdi. 15 ming dollar olibdi. Ha, 15 ming to'g'risida biz gaplashgan edik. Olaman degan edi, lekin oldim deb aytmagan edi. Keyin yolg'on gapirmayaptimikan Karim aka? Yo'q, yo'q. Yolg'on gapirayotgan yo'q bolam. Rustamni o'zi tilxat yozgan ekan. 15 ming dollar, AQSh dollarini men tushunmayman u pulni endi. Qancha bu desam, bitta yaxshi mashinani puli deyapti. Ha, ketdim. Bolam qiynalib yotibdi. Bo'ynida qarz. Oyjon. Meni taxminlarim to'g'ri. Rustam akam pulni olganlar. Olganlardan keyin yo'qotib qo'ydilarmi, bilmayman, nimadir bo'ldi. Shundan keyin yuraklari to'xtab qolgandir.
Şimdi bunu sana yalnız Allah biledi bana. Guman yamanlarsın. İbrahim Can. Ne be? Seni çağırışımdan maksat. Can balam. Sen ben hayatım cüde yakışımda sen. Peki o kadar edileri. Rüstem Can'ın maşinesini satıp verken. Maşineni 15 bin satıp ver. Şu karısını kurtulayım. Bola gidem karısından kurtulsun. Ortağı kere gemez ben ki. Meylon, siz hava duramayın. Ben maşinemi satıp yerim. Can bola, o şey için seni çakırdım bola. Ha bola, ben özüm çıralık satıp yerim. Meylon, onu yok hava duramayın. Kene, maşinemi kaltına yap çıkayım. Ben abarıp, yudurup, tozalattırıp koyayım. Bazarda yer kılıp dursa, her ne bir ikisinin kıymetliği iki itedi. Meylon bola. Hazır. Meylon, benim razım ben. Balam boynundaki karısından kurtulsa, ben minden min razım. Oh, ke! Rabbi! Ke! Rabbi, ke! Kasımıza? Assalamu aleyküm. Aleyküm assalam. Şilakalı. Rahmet. Tinç mi? Rahmet. Bol yaptı mı? Hamasi joyda aka. Maşini yok, gilemiyorum sen mi? Şuna aka. Mana aka, maşinaning toychog'i zo'ri. Tushundingmi? Bo'ldi aka. Yaltiratib, chiroyli qilib, bukshim yetib bozorga chiqardi. Bo'ldi aka. O'shaning uchun xaridorlar ko'rganda ko'zi o'ynaydigan qilib. Bo'ldi aka, ko'yingiz to'q bo'lsin. Cho'tkilab qo'y. Qanchada yuv bo'lasan? Uzoq yarim soat. Yarim soatda. Xo'p, bitta choy pochadigan joy bormi? Bor, bor aka. Shu yerdan 200 metr yurasiz. Shunda chapga burilsangiz, hop, chiroyli taomlar, shirin taomlar. Bo'l. Bemalol. Bo'l. Yarım soatda bo'lasanmi? Yarım soat. Uzoqi yarım soat aka. 40 minutda kelaman. Xo'p aka. Behijol. Aka. Ha? Shoshmang, shoshmang. Bir daqiqaga. Shu poligizni olgandim. Hop. Tagidan plus bor ekanda. Pul? Birovni puli yana javobgar bo'lib qolmay. Ha. Pul birovni puli to'g'ri. Shuni olib ketsangiz men ishimni qilardim aka. Mayli. Sen mashinani yuv, xo'pmi? Xo'p. Chiroyli qilib yarim soatda kelaman. Uzoq yarim soat. Xo'p. Dadasi ovqatni yeb olasizmi? Yo'q, ovqatlanmayman. Meni bezovta qilmanglar. Xo'p. Rustamning qarz olgan puli mashinada turgan ekanda. Endi nima qilaman? Hoziroq xolaga olib boraman. Mashinani ham sotmaydigan bo'ldingiz. Pul topildi deyman. Ya, qo'y. Ularni bundan xabari yo'q. Rustamni o'g'irlatgan deb o'ylaydi. Pulni o'zim bilan olib qolaman. Bu omad. Omad. Necha yillik orzuyim ushaladi. Va nihoyat mashina minaman. Ya, pulni obor berishim kerak. Rustamning oilasi o'zi qiyin ahvolda. Birovning haqqi hech qachon boshqaga buyurmaydi. Hozir olib qolganim bilan bir umrlik vijdon azobiga chiday olmayman. Sen ya Rabbim, Allah'ım menge yakışılık kıldın, Allah uzun silesin. Tane canın sağ olsun ilahım, şu maşine ilahım yakışık kullarına buyursun. Haydep gelsen, oğlumunu koruyan de bulamam oğlum. Tane canın sağ olsun.
Mayli, shunaqa bo'lish kerak ekan endi bolam. Yig'lamang, ona, yig'lamang. Kelib-kelib turgin jon bolam. Kelaman. Sizlarni ko'rsam o'rtog'ingni ko'rgandek bo'laman. Yig'lamang, onajon. Yig'lamang. Yig'lashingizni bilganimda-chi, begonaga borib sotardim mashinani. Yo'q, o'zing olib juda ham yaxshi qilding. O'zing bilasan, hamma muammolarimni hammasini bilarding. Shu mashinani olguncha qancha yugurib yeldi bolam. Mayli, buyurmabdi. Senga buyuribdi bolam. Haydab yurgin, yaxshi kunlaringda haydab yurgin. Ilohim. Haydab kelsang, quvonib o'tiraman bolam. Yig'lamang, ona. Shu sizni yig'lamasin, xursand bo'lsin deb turib, ko'pchilikdan qarz qovola qilib bo'lsa ham, shuni o'zim sotib olyapman. Yig'lamang, xursand bo'ling. Birorta ishingiz bo'lsa qo'ng'iroq qilib ayting. O'zim mashinada lip etib olib borib kelaman. Shu sizning mashinangiz. Albatta bolam, rahmat. Rahmat, bilaman. Ikkalalaringni ham o'g'lim deganman. Men yolg'izman, yolg'izman deganda yo'q, akangga bor, ukangga bor yoningda deganman. O'shanga munosib farzandsizlar. Farzandim qatori sizlarni juda ham yaxshi ko'raman bolam. Tana joning sog' bo'lsin ilohim, martabang ulug' bo'lsin ilohim. Shu topgan halol puling ilohim yaxshi kunlaringga buyursin. Mani bolaman. Mani bolaman qabrda tinch yotsin ilohim, oxirida obod bo'lsin. Alloh akbar. Yig'lamang, siqilmang, yaxshi o'tiring. Xo'p bo'la. Ammo ish bitdi. Bitdi, xudoga shukr. Biror narsa kerak bo'lsa qo'ng'iroq qiling ona. Xo'pmi? Xo'p. Yaxshi o'tiring. Bo'lsa menga ruxsat berasiz. Mayli bolajon. Sog' bo'ling. Yaxshi o'tiring, mayli. Kelinimga salom. Xo'p. Bolalarga hammasiga salom. Kelib turinglar tez-tez bolam. Xo'p bo'ladi ona. Unutib yubormanglar, tez-tez. Cho'tamiz. Bir joylarga o'zim hali bir aylantirib kelaman. Xudo xolasa. Rahmat. Rahmat bolam. Omon bo'l bolam. Rahmat. Rahmat onajonim. Bola canım, yine kabrinde tinch yotgin bolam. Kelin, telefonni olib chiqing bolam. Ya assalomu alaykum, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Rahmat, o'z yaxshimisiz? Muborak bo'lsin. Qancha qoldingiz? Endi shu bir 15 atrofi bo'ldi. Sal qimmat emasmi? Endi bir og'aynimizniki edi. O'shaning uchun o'zim bilgan sinalgan mashina bo'lgani uchun mayli unga ham yordam bo'lsin deb. Ha. Unda savobga qopsiz. Shunday, shunday. Ana u to'satdan o'tib qolgan o'rtog'ingiz emasmi, nima bo'ldi? Ha? Shuniki. Nega oldingiz? Qo'rqmaysizmi? Nimadan qo'rqaman? Endi mashinaning ichida jon beribdi degandingiz-da. Qo'ysizchi bunaqa gaplarni. Endi odam zot Xudo peshanasiga qayga yozgan bo'lsa shu yerda jon beradi-da qizimsiz. Qaysi tomonga ketyapsiz o'zingiz? Men endi Xudo xolasa ishga ketyapman. Sog' bo'ling. Salomat bo'ling. Charchamasdan yaxshi yuring. Buyursin, yana bir bora. Rahmat. Yaxshi kunlarga mening. Ha, rahmat. Rostdan ham bekor oldim ekan. Pul rostdan yo'qoldi mekan, o'g'irlatdi mekan. O'g'irlatib, yuragi ko'tara olmay bo'lgan shekilli. Pulni shu paytda bekor so'radimmi deyman-da. Men pul uyda turgan bo'lsa, bo'ynida qarz bo'lmasin deb o'ylabman-da. Yaxshisi, bugun kechga borib xolaga qarzdan kechdim deyman. Xudo beradi menga. Shunaqa deyman. Assalomu alaykum xola. Yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Va alaykum assalom. Karimjon, o'zizmisiz bolam? Ha, xola, menman. Jonim bolam, bir raqamimizni ham tashab ketmagan ekansiz. Qayerdan topaman deb hayron bo'lib yuruvdim. Uzr, tinchlikmi xola?
meni qidirdingizmi? Izladim sizni bolam. O'zi o'g'lim bilan suhbatlashgan, o'g'lim bilan diydor ko'rishganlarni ko'rgim keladi bolajonim. Qachon kelasiz? Yoningizga o'taman, xolajon. Shunga qo'ng'iroq qilgandim. Sizni qidirayotgandim, xola. Uydamisiz? Sizda gapim bor edi. Keling bolam. Keling. Keling bolajonim. Xo'p, bugun kechqurun o'taman. Labbi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Va alaykum assalom o'g'lim. Tinchlikmi? Tinchlik, suv ber. Mazam yo'q. O'g'lim qalay? Baliqlar bilan o'ynayapsanmi? O'yna. Ichi. O'tirchi. Nima bo'ldi? Dori beraymi? Yo'q, kerakman. Bugün ertalab mashinam minib ketgandim-u. Ha, minib ketdingiz, ko'rdim, biram yarashibdi. Ha, shu ertalabdan beri mazam yo'q nimagadir. Yo'q. Mash ishxonasidagilarni ko'zi degan. O'zi isiriq tutatvor edim, siz yo'q dedingiz. Tutatvorsanmi ekan? Ishxonamda hech kim mashinani ko'rgani yo'q. Voy, ko'rsatmadingizmi, hech kimga gapirmadingizmi? Ozib-yozib mashina olganingizda. Ey, sekinroq gapir. Yo'q, aytayapman, ertalabdan beri mazam bo'lmayapti. Nimagadir mana shu mashinaga o'tirsam, o'rtog'im esimga tushyapti. Yo'q, ey. G'alati bo'lyapman. O'zichi dadasi mana shu mashinani bekor oldingiz, bilasizmi? O'rtog'i shu mashinaning ichida o'lib qolgan. Ruhi o'rnashib qolganmi? Ey, dobladi. Vohma qilma. Ko'rsatdi. Bo'lmasmi? Kimdir qarab turibdi mashinada, qarang. Voy. Qaray, kimdir qarab turganga o'xshaydi. Voy. Al-Hazar kamroq ko'r. Vohmachi bo'lib qopsan, vas-vas bo'lib qopsan. Xo'p. Arvohmish, qanaqa arvoh, nimalar deyapsan? Bilib bo'ladimi edi, shu mashinaning ichida o'lgan bo'lsa. Sekinroq gapir. Shu mashinaning ichida o'lgan bo'lsa, ruhi o'rnashib qolib bezovta bo'lib yuribdimi? Xolajon. Assalomu alaykum. Voy, voy bolajon. Yaxshimisiz, xola? Va alaykum assalom. Yaxshi o'tiribsiz, qilmasdan. Jonim bolam. Voy, nima bo'ldi? Xolajon, nevaralaringizga. Ey, bolam. Nevaralaringiz. Qan tepaga chiq. Yo'q, tepaga chiqib qoldim. Uyda ishim bor edi. Voy, o'tirsiz. Sizni birov ko'rib ketay dedim. Xolajon, siz o'tiring, o'tiring. Oyog'ingiz tolib qolmasin. Rahmat jonim bolam. Xola. Rahmat. Xullas, gap bunday. Siz bilan biz bir kunlik emasmiz. Sizni farzandingiz mani jigarim edi. Shu uchun juda qiynalib ketyapman. Shu uchun agar yo'q demasangiz, men shu puldan kechdim. Pulni qidirib o'tirmang, mashinani ham sotmang. Hali xudo xolisa kichkina katta bo'lsa bu mashinani minadi. Yo, bo'lmasam kelin minarlar. Voy. Yo, yo, bolam. Men u pullarni tayyorlab qo'ydim. Mana bolam. Masjid kiriga qo'yuvdik. Mana o'sha, mana 15 ming. Pul topildimi? Qanday topildimi? Sotdik mashinani, bolam. O'sha pulku bu. Mana o'g'lingizga bergan, Rustamjonga bergan pullarim-ku. Mana, mana bu belbog'ini o'g'lingiz ko'zim oldi. O'sha kuni men telefonda gaplashayotgandim. Belbog'ini qildi, keyin naqshini chizdi. O'sha pul. Yo, yo. Mashinani sotdim. Ibrohimjonga sotdim, o'zini ukasiga sotdim, ha. Ibrohimga deng? Ha. Voy. Qo'rqmaysizmi? Nimadan qo'rqaman? Mashinaning ichida jon beribdi degandingizda. O'rtog'i shu mashinaning ichida o'lib qolgan.
ruhu o'rnashib qolganmi? Voy. Mayli, ertaga bitta tog'ora qilib borib kela qolamiz bo'lmasam. Hozir senga qo'ng'iroq qilaman. Xo'jayinim tinmasdan ikkinchi yilga qo'ng'iroq qilyaptilar. Xo'p. Labbay dadasi? Shu telefon egasining ayolimisiz? Ha? Tinchlikmi? Turmush o'rtog'ingiz avtohalokatga uchradilar. Voy. Nima? Hozir qayerdalar? Markaziy shifoxonada, tezroq yetib keling. Voy, hozir boraman. Voy, o'lmasam. O'zingizga keldingizmi? Erik, ichiri. Voy, Xudoga shukr. Voy, adasi. Men tirikman. Tiriksiz, dadasi. Xudoga shukr. Yaxshi bo'lib ketasiz, hali siqilmay, xo'p? Ko'rmagandek bo'lib ketasiz. Men reanimatsiyadan palataga olishdi. Mastura xolani chaqir. Kimmi? Mastura xola. Shu paytda Mastura xola nima qilasiz, adasi? Tinchlikmi? Çakır, yalgan yapırgenmem, aldıgenmem. Mayın hop, kemrağı yapırgenmem. Çakır. Has, has kongrak ile. Has dura, kola. Bunu görüşürüm. Alo, Mastura kola, selamun aleyküm. Bu men Zilola man. İbrahim hakem soru atıdılar, has bana. Mastur xola, meni kechiring. Kechiring. Voy, dadasi. Dadasi, voy, qo'rqitmay meni. Doktor.